Pulga chiqqan haydovchi borki, u eng avvalo boshqa harakat ishtirokchilari oldidagi mas'uliyatni his etishi, qoidalarga qat'iy amal qilishi zarur. Bu mas'uliyat hissi yo'lovchi tashuvchi transport vositalarini boshqaradigan haydovchilarda 10 karra yuqori bo'lmog'i shart. Chunki ular avtobus, mikroavtobus, avtomashina salonida o'zlari olib ketayotgan yo'lovchilar hayotiga mas'ul hisoblanishadi. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari, transport nazorati inspeksiyasi viloyat bo'limi xodimlari bilan hudud larda aynan yo'lovchi tashuvchi transport vositalari haydovchilarining yo'l harakati qoidalariga qay tarzda amal qilayotganliklarini o'rganib chiqib, profilaktik tadbirlar tashkil etishdi. Avtobuslarni noqonuniy tarzda qayta jihozlash yo'lovchilar hayotiga, sog'lig'iga jiddiy zarar yetkazishi mumkin. Ya'ni ortiqcha o'rindiqlar, gaz uskunalarini tegishli ruxsatnomasiz o'rnatish kabilar shular jumlasidandir. Shahar ko'chalari bo'ylab 331 TTX avtomashina to'xtatib tekshirilganda haydovchi tomonidan mavsumiy texnik ko'rikdan o'tkazmasdan yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanib kelayotganligi aniqlandi. Avtomashina haydovchisiga tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va jarima maydonchasiga olib borib qo'yiladi. Jarayonlarda qoidabuzar haydovchilarga nisbatan bayonnoma rasmiylashtirilib, keskin chora ko'rildi. Hurmatli haydovchi, nima sababdan me'yoriy hujjatlarsiz yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanib yuribsiz? Uyda qolib ketdi, shoshilib kiyimlarni almashtirdim, shunda shu tushunmovchilik bo'lib almashtirdim. Ertalab qaramoqqa, bu holat takror qaytarilmaydi. Yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan amal qilinishi lozim bo'lgan qoidalar haqida haydovchilarga tavsiyalar berildi.